Bismillahir Rahmanir Rahim. 4-nji darsga kelamiz. Biz bildikki, avvalgi darslardan arab kalimalari, ya'ni arablar ishlatadigan, arablarning og'zidan chiqadigan so'zlar 3 qismga bo'linishini: ism, fe'l, harf. Uning ta'rifini ham bildik. Ism o'zidan ma'no anglatadi, zamonga dalolat qilmaydi. Masalan, rajulun kishi degani. Ikkinchisi fe'l, ham ma'nosi bor, ham zamonga dalolat qiladi dedik. Doraba urdi. Harf dedik, uchinchisi o'zi yolg'iz turganda ma'no bermaydi. Min, dan dedik. Keyingi darslarda esa ana shu ismga gal keldi. Ism harflarning e'tibori bilan, ya'ni unga nechta harf ishtirok etganligi e'tibori bilan 3 qismga bo'linadi dedik. Sulosiyun dedik, u ya'ni o'sha ismda 3 ta harf ishtirok etgan. Ruboiyun dedik, ana shu ismda 4 ta harf ishtirok etgan. Xumosiyun dedik, ana shunda ya'ni 5 ta harf ishtirok etgan ism dedik. Keyingi darsda ana endi fe'lning gali keldi. Fe'l ham harflarning e'tibori bilan u 2 qismga bo'linishini aytdik. Sulosiyun dedik, ya'ni 3 ta harf ishtirok etgan fe'l, masalan, doraba dedik. Dot, r, b 3 ta harf. Ruboiyun dedik, ya'ni shunday fe'lki, ana shu fe'lda 4 ta harf ishtirok etgan dedik. Dahroja dedik. D, h, r, j. Ana endi nimani gali keldi? Harfning gali keldi. Harf ham 2 qismga bo'linadi. Nimani e'tibori bilan deilsa, asli harf chetdan qo'shilgan harf, ya'ni kalimaga bir kalima keladi, ya'ni shu kalimada asli harflari bo'ladi va chetdan qo'shilgan harflari bo'ladi. Nega chetdan harflar qo'shiladi deilsa, boshqa ma'no hosil qilish uchun. Masalan, o'zbek tilida faraz qilaylik, mana siyoh. 4 ta harf asli o'zinik. Chetdan 3 ta harflarni olib kelsam, boshqa ma'no beradi, siyohlar bo'ladi. Ko'plikka aylanadi. Demak, chetdan qo'shilgan harf bu yerda nechta bo'ldi? 3 ta bo'ldi. Bu asli harf bo'ldi, mana bu qo'shilgan 3 ta harf bo'ldi. Yoki siyohga donni qo'shsam, chetdan siyoh don bo'ladi-da, boshqa ma'no beriladi. Demak, 4 ta asli harf, 3 ta zoida deyiladi arab tilida. Endi zoida degani qo'shilgan harf, orttirilgan harf, chetdan olib kelingan harf deyiladi. Mana siyohdonga ko'pligini olib kelib larni qo'shsam, mana ko'payib ketadi chetdan qo'shilgan harflar. Ana endi bizga qiyin bo'ladi. Kalimaning asli harflari qaysi-yu, chetdan qo'shilgan harflar qaysi? Biz buni qayerdan bilamiz? Asli harflar qaysi, chetdan qo'shilgan harf qaysiligini biz qayerdan bilamiz deilsa, inshaalloh o'tamiz. Yana bir misolni aytdik, mana aytaylik ish, mana 2 ta harf, asli harf 2 ta. Ana endi ishlar demoqchi bo'lsam, larni qo'shaman va boshqa ma'no bo'ladi. Ko'pligi bo'ladi. 3 ta harf chetdan olib keldim. Mana yana ishga chini qo'shsam, ishchi bo'ladi. 2 ta harf qo'shgan bo'laman chetdan. Demak, kalimaning asli harfi 2 ta bo'ldi, chetdan qo'shilgan harf 2 ta bo'ldi. Ya'ni ish kalimasiga xonani qo'shdim. 4 ta harfni qo'shdim. Ishxona ma'nosi bo'ldi. Demak, kalimaning asli harf 2 ta, zoida chetdan qo'shilgan harfi 4 ta bo'ldi. Ana endi bu ham arab tilida bor mana. Harf 2 qismdir. Asli harf, zoida harf. Ana endi buni arab tilida tushuntiraman. Demak, asli harf kalimaning asli harfi bo'ladi, keyin kalimada chetdan qo'shilgan harf bo'ladi. Masalan, kataba yozdi degani. Mana shu kalimaning asli harfi bo'ladi. K T B. Ana endi K dan keyin alifni qo'shsam, ana endi kataba yozdi bo'ldi. K dan keyin alifni qo'shsam, katibun yozuvchiga aylanadi. Demak, bu yerda chetdan qo'shilgan harf nima bo'ldi? Alif bo'ldi. Asli harfi mana shu KTB edi bu kalimaning. Chetdan qo'shilgan harf alif bo'ldi. Katibun bo'ldi, yozuvchi bo'ldi. Ana endi kataba 3 ta harf bo'ldimi? Bunga men n-ni qo'shsam, maktabun yozadigan stol bo'ladi. Chetdan qo'shilgan harf bu yerda nima bo'ldi? N bo'ldi. Nega? Chunki biz asli harfini bildik, KTB edi. Mana shu KTB ga chetdan harf qo'shildi, boshqa ma'no berdi va biz bildik, KTB asli harf bo'lgan bo'lsa, bu chetdan qo'shilgan harf bo'ldi, alif. Mana kataba yozdi bo'lsa, unga yeni olib kelsam, yozadi bo'ladi kelasi zamonda. Kataba o'tgan zamonda yozdi degani, yaktubu yozadi. Demak, bu chetdan qo'shilgan harf nima ekan bizda? Ye ekan. Mana yana uktubi, yozgin degani. Katabaga nima qo'shildi? Mana hamza qo'shildi, alif qo'shildi. Ana endi biz arab tilida kalimaning asli harfi qaysi-yu, chetdan qo'shilgan harf qaysiligini biz bilib olishimiz uchun olimlar tomonidan vazn
solishtirib ajratib beruvchi fe, ayn, lom harflari berilgan. O'ylab topishgan. Xo'p. Ana endi muallif aytadilarki, zoida bo'lgan, ya'ni ortirilgan, chetdan qo'shilgan harflardan asli bo'lgan harflarni tanimoqdagi, bilib olishdagi arab so'zining tarozusi deyaptilar. Ya'ni solishtirib ajratib beruvchisi, beruvchi harfi fe, ayn, lom harflaridir deyaptilar. Xo'p. Fe, ayn, lom harflari deyaptilar. Mana buni qaraylik, mana kataba. Kalimaning asli harfini biz bilib olishimiz uchun kalimaning asliga, masalan, birinchi harfiga fe'ni keltiradilar. Ikkinchi harfiga aynni keltiradilar, uchinchi harfiga lomni keltiradilar. Mana fe k'da turadi. Ya'ni kalimaning asli harfi bo'lmuş birinchi k'ga fe'ni solishtiramiz. Ikkinchi t'ga aynni solishtiramiz. Uchinchi b'ga l'ni solishtiramiz. Fa'ala bo'ladi. Kataba fa'ala. Ana endi bu ketdi. Katibunni olib kelamiz. Mana bu katibunni olib kelamiz bu yerga. O'zimiz yozaylik mana. Katibun. Yozuvchi degani. Ana endi biz mana bu fe, ayn, lom bilan bilib olamiz. Chetdan qo'shilgan harf. Demak, kalimaning asli harfi k edi. Fe'ni yozamiz. Fa bo'ladi. Ana endi fe'dan keyin alif qo'shildi bu yerda. Demak, fe'dan keyin alifni qo'shib qo'yamiz. A t o'ziniki edi. B ham o'ziniki edi mana. Fe, ayn, lomga solishtirdik kalimaning asli harfini. Kalimaning asli harfiga alif qo'shilibdimi? Demak, bunga ham vaznga ham alifni qo'shib qo'yamiz. Bu qoida ozgina tushunarsiz bo'lishi mumkin. Bu qoidani qachon yaxshi o'zlashtirib olamiz? Keyingi darslar o'tgani sayin, sekin, ha, bu bunday ekanda degan fikr miyamizga keladi inshaalloh. Buni 100% tushunmagan bo'lishimiz ham mumkin. Bu tabiiy hol, bu keyingi darslarda ochilib ketadi inshaalloh. Xo'p. Asli harf shunday harfki deyaptilar. Fe, ayn, lomning bittasi qarshisida barobarida bo'ladi. Mana yuqoridagi kataba dedik-ku. Asli harf ni bilib olishimiz uchun, vazn mana o'ylab topilgan, mana shu vaznga solishtiramiz asli harfini va chetdan qo'shilgan harf qo'shilganini qayerdan bilamiz? Mana shu vazndan bilib olamiz. Shuni aytayaptilar bu yerda, masalan, doraba fa'ala vaznida mana. Dot kalimaning asli harfidan birinchisi fe'ga solishtiramiz, ikkinchisi ro aynga solishtiramiz, uchinchisi lom b'ga solishtiramiz mana. B'ni lomga solishtiramiz. Doraba fa'al. Agar mana shu dorabaga bitta harfni qo'shib qo'ysam, masalan, dorabu bu yerga qo'shib qo'ysam, dorabu qilib vovni qo'shib qo'ysam, masalan, mana bu yerga pastga yozing. Do ro bu qilib qo'shib qo'ysam, demak, mana shu vaznga ham shuni qo'shaman. Demak, birinchi harfi f edi, f ni yozaman mana. Ikkinchi harf r ga aynmidi? Aynni yozaman. Uchinchi harf b ga lommidi? Lomni yozaman. Bo'ldi. Kalimaning asli harf bitta, ikkita, uchta edi. Biz qayerdan bildik kalimaning asli harfini? Mana bu vazndan bildik. Fe, ayn, lom edi. Ani endi kalimaning asli harfga boshqa ma'no berish uchun vav qo'shildi. Biz vaznga ham vavni qo'shamiz. Mana vavni qo'shamiz. Va yana nima qo'shildi? Mana bu alif qo'shildi. Alifni ham qo'shamiz. Demak, bu yerda qo'shilgan harf nima ekan? Vav bilan alif ekan. Chetdan qo'shilgan harfni biz bilib oldik. Qayerdan? Ulamolar, olimlar o'ylab topgan, solishtirib ajratib beruvchi fe, ayn, lom harflari bilan birga. Harfi zoida shunday harfki, ya'ni chetdan qo'shilgan harf shunday harfki deyaptilar. Fe, ayn, lomni, lomlarning birortasi qarshisida barobarida bo'lmaydi. Mana akroma af'ala vaznida. Bunda akromani fa'alaga solishtirganda, ya'ni fa'alaga solishtirgan alif harfi zoida bo'ladi. Akromaning asli karuma dir mana. Buni qayerdan bilamiz deysa,
kalimaning asli harflarini bilib olamiz va chetdan qo'shilgan harf shunda shundan bizga ayon bo'ladi. Buni sarf ilmi qoidasini masalan alif qo'shildi, mana bu yerda vav qo'shildik, qo'shdik, mana bu yerda alifni qo'shdik, bu yerda mini qo'shdik. Bularni qo'shib boshqa ma'no hosil bo'ladi. Buni biz inshaalloh keyingi darslarda o'tamiz. O'zi bilib olamiz chetdan qaysi harf qo'shilgan, qaysi qo'shilmaganligini. Ana shunda bu dars juda ham oydinlashadi inshaalloh. Xo'p, mashqni yechaylik. 4-mashq. Quyidagi kalimalarni vaznga solib chiqing. Xoroja mana. Kalimaning asli harfini beryaptilar. Bitta, ikkita, uchta. Fa'ala vaznida bo'ladi. Yaxrujuna. Mana bu yerda kalimaning asli nima edi? Xorojaga nima qo'shildi? Ye qo'shildi. Demak, biz vaznga ham yeni qo'shamiz. X o'ziniki ekan. Demak, X ga nima edi? Fe'li. F. R o'ziniki. R o'ziniki. Aynni qo'yamiz. J ham o'ziniki. To'g'rimi mana? J o'ziniki. L ni qo'yamiz. Endi qo'shimcha harflar nima bo'lyapti? Vav bo'lyapti, nun bo'lyapti va yuqoridagi ye bo'lyapti mana. Mana ulamolar, olimlar o'ylab topgan vazn fe ayn lom edi. Mana shu fe ayn lomdan tashqari vav, nun, ye bu zoida chetdan qo'shilgan harf deyiladi. Mana daxolna biz kirdik degani. Bu yerda d, x, l kalimaning asli harf. Demak, qanday vaznda bo'ladi? Fa'al nima qo'shildi? Ni qo'shildi. Demak, vaznga ham shu ni qo'shamiz. Fa'al na bo'ladi. Udkhulu mana kalimaning asli harfi d, x, l edi. Daxolna biz kirdik degani. Udkhulu sizlar kiringlar degani. Mana shu sizlar kiringlar, biz kirdik degan ma'no berish uchun chetdan harflarni qo'shamiz. Buni inshaalloh keyingi darslarda o'tamiz. Shunda biz kalimaning asli harf qaysi-yu chetdan qo'shilgan harf qaysiligini shundoq ham bilib olamiz. Hozir masalan qiyin bo'lishi mumkin, lekin boshqa ma'no berish uchun chetdan harf qo'shiladi. Ana shu chetdan harfi qo'shsak boshqa ma'no beradi. Biz chetdan harf qo'shganligimizni shundoq bilib olamiz. Qiyin bo'lmaydi. Masalan, bu sal qiyinroq bo'layotgan bo'lsa sizlarga, inshaalloh keyingi darslarda chetdan qo'shilgan harflarni o'rganib olsak va ana shu harflarni qo'shib boshqa ma'no hosil qilsak, biz bilib olamiz qaysi kalimaning asli harfi, qaysi chetdan qo'shilganligini. Tushunarli? Xo'p, vaqt cho'zilib ketmasligi uchun men vaznini o'zini aytaman. Udkhulu uf'alu vaznida. Iqta' if'al vaznida. Chunki bu yerda qta' kalimaning asli harfi edi, bu yerda bu qo'shildi. Sharibatum sizlar ichdinglar degani. Mana o'zi shariba sizlar ichdi degani. Bitta kishi ichdi degani. Ana endi sizlar ichdinglar degan ma'noni berishim uchun tumni olib kelishim kerak. Demak, tum bu yerda zoida. Fa'il tum bo'ladi. Qalilun fa'ilun vaznida bo'ladi. Qadahun fa'ilun, rajulun fa'ulun, akaltu fa'altu bo'ladi mana. Men yedim degani. O'zi akala yedi degani. Mana bu. Akala yedi degani. Ani endi men yedim degan ma'no berishim uchun tun olib kelishim kerak. Aytayapman-ku, keyingi qoidalarni o'tganimizda biz bilamiz. Qaysi kalimaning asli harfi, qaysi chetdan qo'shilgan harf. Mana akala yedi kalimaning asli harf. Ani endi men yedim demoqchi bo'lsam tunni qo'shaman. Shunda ma'no men yedim degan ma'no bo'ladi. Yanzurna ular qaradilar ko'p ayollar. Asli nazora bo'lgan mana. Ye qo'shildi, ni qo'shildi. Demak, yaf'ulna vaznida bo'ladi. Qawlun, fa'lun, sama'un, fa'alun bo'ladi. Maftuhun asli mana fath bo'lgan. Vav bilan mimni qo'shsam boshqa ma'no hosil bo'ladi. Bu vav bilan mimni qo'shsam boshqa ma'no hosil bo'ladi dedim, chunki keyingi darslarda bilamiz buni. Vav bilan mim qo'shilsa boshqa ma'no berilishini. Zalzala fa'lala bo'ladi. Fa'altum vaznida bo'ladi. Qaro'a asli edi. Qiri hamza asli bo'lgan tum qo'shildi. Faslun sinf fa'lun bo'ladi. Ig'silna g'asala o'ziniki. If'ilna bo'ladi. Qaro'ti sen o'qiding bir ayol degani. Qaro'tu men o'qidim. Qaro'ta sen o'qiding bir erkak kishi degani mana. Ta'ni qo'shsam erkak kishi bo'ladi, tini qo'shsam ayol kishi bo'ladi. Demak, t bu yerda chetdan qo'shilgan harf bo'ldi. 5-mashq. Quyidagi asli 3 harfli bo'lgan kalimalarni ko'rsatilgan vaznlarga soling. Mana qata'a kalimaning asli harflari 3 ta, bitta, ikkita, 3 ta.
vaznda faile vaznda bo'ladi, to'g'rimi? Kalimaning asli harflari bo'lmish birinchi q ni f ga solishtiramiz. F to ni ayn ga, ayn ni lom ga. Faile bo'ladi. Demak, ya fa'alu. Bu yerda nima qo'shildi? Ye qo'shildi. Ya qata'u bo'ladi. If'al, iqta', fa'ilun, qati'un bo'ladi. Maf'ulun, maqtu'un. Bu yerda m bilan v qo'shildi. Asli mana f bilan ayn lom edi. Qo'shilgan harfni ham vaznda qo'shib qo'yamiz. Shuning uchun inshaalloh janoh tolibda ham berilgan bu janoh tolibni ham birinchi ikkinchi darsini ko'rib olsak yana ham to'ldirib olamiz. Fa'ilun qati'un ma'nosida. Maf'alun maqta'un ma'nosida. Af'alu aqta'u ma'nosida. Wada'a mana kalimaning asli harfi 3 ta. Wada'a qo'ydi degani. Qo'yuvchi degan ma'no berish uchun biz alifni olib kelamiz. Wadi'un bo'ladi. Qo'yilgan ma'nosini berish uchun biz vav bilan mim olib kelamiz. Shunda mavdu'un bo'ladi. Maf'alun mawdi'un bo'ladi. Xo'p, keyingisi fa'alun va da'un bo'ladi. Fa'alna va da'na bo'ladi. Biz qo'ydik degani. Bu yerda bu qoidani sharhlashga va yana ham chetdan misollar olib kelishga kirishmadim, chunki bu qoidani keyingi qoidalarni o'tganda juda ham osonlashib ketadi. Shuning uchun qattiq kirishib ketmadim bunga. Fa'altunna va da'tunna bo'ladi. Kataba mana kalimaning asli harfi ktb. Demak, vaznga solishtirsak, ya'ni solishtirib ajratib beruvchi harflarga solishtirsak, fe ayn lom bo'ladi. Kalimaning asli harfi bo'lmish birinchisiga f ni qo'ydik, ikkinchisiga ayni qo'ydik, uchinchisiga lomni qo'shdik. Demak, mana shu fa'ala vazniga katabaga mana nima qo'shilyapti? Alif qo'shilyapti. Demak, k dan keyin ham alif qo'shamiz. Katibun bo'ladi. Ifta'ala ik tataba bo'ladi. T qo'shildimi? Bunga ham orasiga t ni qo'shamiz. Bu yerda katabaga m qo'shildi, keyin oxiriga t qo'shildi. Lekin shuni bilib olaylik. Uzakka, ya'ni mana shu kalimaning asli harfida, masalan, kda, tda, bda, ku. Bu yerda mana o'zgarib ketyapti. Vaznga ham o'zgartiramiz. Mukatabatun bo'ladi. Mana ktbga nima qo'shildi? M qo'shildi, t qo'shildi. Bu yerda nima qo'shildi? Alif qo'shildi, t qo'shildi. Demak, iktitabun bo'ladi. Yufailuga mana nima qo'shildi? K kalimaning fsiga t kalimaning ayniga, lomiga mana b. Demak, alif bilan ye qo'shilibdi. Yukayotibu bo'ladi. Tafa'ulun. Takatubun bo'ladi. Yatafa'aluna. Nima bo'ladi? Yatakatabuna bo'ladi. Bu yog'ini ana endi o'zingizlar bir qilib olasizlar inshaalloh. Keyingi darsni o'tamiz. Vallohu a'lamu bis-savob.